Xo'p, assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana ko'pchilikni talab va takliflariga ko'ra Qo'qon moshina bozoriga keldik. Damaslarni ko'rib ko'rasizlar, mana solishtirib ko'rasizlar shunday anjom bilan. Aka, Qo'qonda ham bitta ko'rsatib beringchi, bir narxni oladi, bilib qo'yaylik degandi ko'pchilik. Inshaalloh. Ko'pchilik musofirda yuribdi, damaz olaman, u olaman, bu olaman deb hammanglar inshaalloh niyatinglarga tezda yetib kelib o'zimizda shu g'ir-g'ir qilib yurish hammanglarga nasib qilsin. Tirikchilikni qilib, oila ota-onani oldida, bola chaqalarni oldida maza qilib yurib hammanglarga nasib qilsin. Boshlaymiz. Sizlardan har doimgidek shu bittadan like, bittadan kommentariya, obuna bo'lgan bo'lsanglar bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar, biz inshaalloh xizmatda ko'rsatib beraman har xilidan. Bizda har doim 18, 16, 15, 14 so'raladi ko'proq. 24lardan ko'rsataman, keyin bir chekadan olib keta olaman, tushuntirib egalarida. Bu yangi rang qancha bo'lib qopti aka? 8 kami bor. Bu zavod gaz qo'yilganmi? Yo'q, hech narsa qilinmagan, 8 kami bor aytilyapti. Bilib borasizlar mana. 8 kami bor, shu 3-400 dollar tushib berishadi. Yangi rangidan so'raganlarga. Menimcha narx-navo anjom bilan janaqaga o'xshamayapti. Yili qanaqa bo'lar aka? Nech pul aytilyapti aka 24lar? 8. 8 kami bor aytilyapti. Hech narsa qilmaganmisiz bunga? Zavoddan olib chiqqansiz shunday. Variant bormi yo'qmi? Barter variant. Bank qilaveraman. Naqd pul faqati. Bu ham shu ekan, 8 kami bor deyilyapti. 24lari ham. Hech narsa qilinmaganlar. Bir qator bilib qo'ydim. O'zingizlarga ma'lumot o'qib qolasizlar. Ota, buni yili qanaqa? 2012 koreyski. 2012 koreyski. Bu unutmaganda yukida emas. Gurzov ekan, yuk tashiydiganda. Yurgani bormi? Yurgani 360 ming shunaqa. Ammo u man emas, yangi motor qo'yildi. Ha, motor yangi qo'yib qo'ydingizda. 13 balovlar qo'yilgan. Motor almashdi. Pulni nech pul aytilyapti? Pulni 5 ming deyapsiz, kamaytiryapsiz. 5 ming kamaytirib berasiz. Variant degan narsalar bor. Variantdan beraveramiz. Nech pul bo'lish kerak? Bizga bersa beradi, 1 ming dollar bo'lmasa. Bu yog'ini kelishib ko'rasiz. Barterchi? Bizga mashina ko'p. Mashina ko'p. 1-2 ming so'm puli bo'lsa, bu yog'ini kelishib ko'rasizlar. Yilgacha kelishaveradi. Nomingizni qo'yib qo'ying. Nomer qo'yib qo'ying. 94lik. 94lik. 446. 446. 7829. 7829. Motor, hadovoy, moslari joyida. Hamma yoqda 5 gaz. Kraskasi bormi yo'qmi? Yo'q, kraska yo'q, zavod. Kraska ham yo'q ekan jigarlar. 13 koreyski emas. Metan propan. Shu gruzovoyligiga yuk tashiydigan metan propan hamma yo'q joyida. Variant chiqib berar ekan, eng qizig'i. Qancha bo'lsa ham kelisha olamiz deb. Sodingiz bersin aka. Xo'p. Yili qanaqa ekan bu aka? Assalomu alaykum. 13 ekan. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Rahmat. 13 kraska bormi bunda? Kraska betida bor, qolgan joyi toza. Bu ham gruzovoy ekan, bu ham koreyami? Yo'q, o'zimizniki. O'zimiz O'zbekistonnikini ham gruzovoy qilib qo'yishibdi mana. 13 balonlar qo'yilgan. Yurganichi? 370 ming. 370 ming. Motor, hadovoy, mos nima deyapti? Toza aka, top toza. Nechi bu so'rayapsiz? 5.5 kami bor deyapti. 5.5 kami bor. Variant barterlar bormi? Yo'q, faqat naqdga. Naqd barter bor, yangi damazga. Yangi damaz bo'lsa ustiga kelish ko'ramiz. Ustiga kelish ko'ramiz. Nomeringizni aytingchi. 97lik. 957 2242. Sodingiz bersin. Ha, rahmat. Ko'raverasizlar, bu O'zbekiston ekan, buni ham gruzovoy qilib qo'yishgan ekan, chiroyli qilib. Yoqib bo'lsa, mabodo kerak bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bu yerda yana bitta turibdi. Yili qanaqa buni ota? 18. Ho, 18 so'raganlar juda ko'p ekan. Hozir bir qator ma'lumotni beraman. Agar xo'p desa, hojatam nomerini ham beraman. Puli qanaqa hojat qildi 18 da? 6800 deydi. 6800 aytilyapti. Kraskasi bormi? Yo'q, toza. Top toza. Top toza. Yurganichi? Yurgani 120. 120 yurgan. Motor, hadovoy, mos? Dovush yo'q, toza. Joyida toza. Hamma yo'q qilingan, shunka. Shunka qilingan. 13 balon bor. Gazi bor. Benzinga ham yuryaptimi? Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Variant barterlar bormi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd pulga. Savdosi bo'ldimi, bo'lmadimi? Bermaganingiz sir bo'lmasa. 6100. 6100 ga bermadingiz. Qo'shilsa berib yuborasiz. Albatta. Nomeringizni qo'yib qo'yamadi? Bemalol. Aytingchi.
93'lik 003 03 70 O'zbekiston vaqt netvorkiga olasizlar, yoshi katta akamizni. Sog'ingiz bo'lsin ota. Rahmat. Polni shunka ekan, hamma yo'qi shunka bo'lgan deyapti. 2018 so'raganlar juda ko'p edi, bor. 2018 so'raganlar. Bitta chiqib qoldi mana Qo'qon bozoridan. 6100 ga berilmayapti. Qo'shilsa berib yuboraman deyapti. Orqa pol holatlari. Pollar ham shunka bo'lgan ekan mana dash. Siz orqa sizningda ham bor ota? Bor, bor, yangi. Ko'ra olasizlar mana ichlari. Yangi ekan. Yo'q, qolsa chiqa olasiz aloqaga. Sog'ingiz bo'lsin ota. Yili qanaqa bunaki? 22. 22sidan ham qo'shib ketaymi? Qo'shib ketaymi? Bo'pti, qo'shib ketaman. Puli qanaqa bo'lyapti aka buni? 7.5 deyapsiz. 7.5 aytyapsiz. Kelishtirib olamiz. Kami bu? Toza. Aha. Moshina tayyor, hamma yo'q qilingan. Patolog nima qilib yuborgan siz aka? Sef qilib qo'yganmisiz? Ha. Mo kalonkalar nima oldingiz? Kalonkalar o'zimnikida. Rossiyadan olib kelgan mishancha oldim. Uni nega tiqib qo'ymasdi? Bitta ham tiqtaysiz bo'lsa ham. Endi olgan hamma chiroyli sinab oladi, endi. Bu haydab yurgan mashinami aka? Ha. Yurgani qancha buni? Yurgan 127,000. 127,000 yurgan. Benzin gazga yuribdi? Benzin gazga yuradi. Propan. Propan qo'ygansiz. Mashina top toza. Top toza. Nech pul so'rayapsizmi? Endi 7.5 deyapsiz, kelishtiraveramiz. Rishtonlilar bo'lsa varianti ham bor. 7.5 aytilyapti. Rishtondan bo'lsa kelishib ko'rasiz variantga. O'zimizdan bo'lsa variantga ham kelishaveramiz. Nomeringiz aytinchaga? 91lik. 91lik 329. 329 5110. 5110. Aloqaga chiqsalar. O'zbekiston vaqtni e'tiborga olib aloqaga chiqib ko'rasizlar. 22 dedik-a? 22 toza rektokan. Top toza ekan deganlar. Ko'ra olasizlar. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yibdi. Ana orqa pol holatlari. Rishtonli akalar bo'lsa, variantni ham qilib beraman deb aytibdi. Buni yili qanaqa buni? 22. Pulichi? 6.5. Yangi. Kraska bormi? Qaysi? 20-yilgi ekan, 6.5 kami bor, oldi kapalak, orqa qonotdi. Kraskasi bor, qolgan joylari top toza ekan. Yurganichi? 120,000. 120,000 yurgan, ha? Motor hadavoy moslar nima deyapti? Tanig'mi? 1 gram yog' olmaydi. Buni faqat naqqa beramizmi yo variant barqadan qilib beramizmi? Naqqadan. Faqat naqqadan. Savdosi bo'ldimi bo'lmadimi? Qilyotibdi aka. Realni bir bergani bo'ldimi oxiri? Qilyotibdi aka. Har xil. Nomeringizni qo'yib qo'yaym. Aytingchi. 94lik. 94lik 212. 212 23-25. 23-25 ha. Aka qaysi kanal endi bu? YouTube'da aka Qodirov TV. YouTube Qodirov. Xo'p, orqa polni ko'rsatib qo'ying deganlarga, orqa pol holatlari mana jigarlar. Ko'ra olasizlar. Sog'ingiz bo'lsin aka. Davom etaveramiz. 18, 16, 17 lar kam bo'lib qolyapti jigarlar. Endi bozorda borini hammasini oladigan bo'lsangiz, 3 soatlik bo'lib ketadi. Ha bu ham gurzovoy ekan, gurzovoy so'raganlar ekan, bir so'raganlar bor edi. Birdan ham bitta-ikkita qo'shib ketay. 13 yumshoq balon. Bu ham gurzovoymi aka, YouTube'da. Sizdami bu? Sherikdan. Qulup bu, ha? Mayli. Qodirov, Qodirov TV aka. Xo'p, bu yerda turibdi yana bitta. Bu necha pul aytilyapti aka bu? 3000 kam. 3000 yilichi? 2000. 2000. Savdo bo'lyapti ekan. 3000 kami bor. 2000 deyapti. Teskari qarab oldi, shuncha hijolat qilmadim. Yili qanaqa buniki? Yili 14 aka. 14. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yibdi, malvoshli svetda. Eshiklar shuncha bo'lgan ekan. Linoleum, chixol, patolog ko'rasizlar. Yurgan 435 mingmi? Aha. Benzin gazga yuribdi. Benzinga yurib ko'rganmiz u, gazga yuribdi. Gazga yuribdi. Kraska bormi yo'q motorda? Kraskasi bor. 2 detalda petnosi bor. 2 detalda petnosi bor. Motor hadavoy moslar nima deydi? Ovozi yo'q mosda. Nechta so'rayapsiz motorga? 5200 so'rayapsiz. 5200 so'ralyapti. Naqd pulga tushib berasiz. Tushib beramiz. Variant barter degan narsalar bormi yo'q?
Barter boru, Damas'ga barter bu. Damas bo'lsa kelish bor aslida. Variantchi bir 3000 puli borga. Yo, varianti yo'q. Varianti yo'q. Nomeringizni qo'yib qo'yaym? Aha. Aytingchi? 93lik. 93lik? 714. 714 0460. 0460. Ko'rasizlar, malovshni so'raganlar, qiziqsanglar. 22? Bo'lmi? 22 tozami? Buni oldi, detal, nimasi bor, kraskasi bor. Oldida kraskasi bor. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Yo'q, ichiga o'tmagan. Ustini o'ziga sepilgan. Almashmagan o'zidan. Xo'p, mashinada kraskasi bor ekan. O'ziniki almashmagan deyapti ukamiz. Buni yurgani qancha 22 ni? Buni yurgani 75000. 75000 yurgan, ha? Motor, xadovoy, moslar yaxshimi? To'g'ri. Nechmi so'rayapsizlar bunga? Bunga nech pul deyilyaptida bu? 7200. 7200. 7 ni pastda bitadimi naq puliga? 7200 aytilyapti. Variant barter yo'q-a bunga, yo'mi? Yo, bom barter. Barter bor, variant. Barter bor, variant yo'q. Nomeringiz bitta qaytarib qo'yingda. 93lik 714 0460. Gapni sodiz bersiniki. 22-yilgi Damas. Eshiklar shunga bo'lgan ekan, linoleum chiqib, qo'l. Ko'raverasizlar mana. Polni shunga ekanmi ya? Yoqib qolsa, pulinglar naq bo'lsa, jigarini ezib, ezib so'raverasizlar. Xo'p, sekin. Yili qanaqa buni akalar? 8. 2008 pulichi? 4300. 2008 4300 aytilyapti. Kami bor mana, ko'rib borasizlar. Archa balonlar qo'yib qo'yibdimi? 16, 17, 18 larni istab yuribman-da men. Borib shular chiqib qolsa zo'r olardi. Endi ko'rinmayapti. Qayerdan istash kerak? Bu ham yangi. Aka, yili qanaqa buni? 18 aka. Uf, kakira shu istab yuribman-da 16, 17, 18 larni. Pulichi puli ham yengilroq. Pul 5900 deyapti, so'rayapmiz. 5900 aytilyapti. Naq pulga kami bor. Kami bor. Yurgan aka 119000mi? Yumshoq bo'lolar qo'yib qo'yibdi akamiz. Kraska bormi? Yo'q, kraska bitta eshikda bor xolosaki. Mana shu eshikda bor. Qo'ygan joylari top-toza. Shunga bo'lganmi? Shunga. Patolog holatlari 18 119000 yurgan. Yumshoq balonlar qo'yilgan, gaz benzini ham yuribdi. Motor, xadovoy, moslar tiniq. Tiniq. Variant barter bormi, yo'qmi? Faqat naq puliga. O'zingiz mashinangizmi, o'zingiz yurgan mashinangizmi? Dokumentlari qanaqa bo'ladi aka? Xohlasa general bo'lsa. Generalni ham qilib beraverasiz. Nomeringizni aytingchi aka. 057. Nechilik? 91lik. 91lik 057. 1988. 1988 aka. 18lar ham o'zi bor. Juda qiyin bo'lib ketyapti topish. Ikkinchi 18imiz. Aka, savdingiz bersin. Mana shu eshikda kraskasi bor ekan. Qolgan joyi top-toza. 119000 yurgan. Faqat naq puliga deyapti. Kamini so'raverasizlar. Ichki holatlari ham joyida turibdi, bormi? Normal. Xo'p, qidirishda davom etamiz. 16, 17, 18lar. Yili qanaqa ekan? 21 da ham qo'shib ketaymi? Qo'shaman. Kraska bormi, yo'qmi buni? Kraskasi toza. Kraska top-toza. Archa balonlar qo'yib qo'yibsa, yurganichi buni. 76. 76000 yurgan. Benzin gaz yuribdi aka. Yuribdi. Motor, xadovoy, mosschi. Zo'r aka bu. Yaxshi. Zo'r. Ovozi yo'q. Nechmi so'rayapsiz? 7200 ozgina kelishtirib beraman. 7200 aytilyapti. Naq pulga tushib berasiz. Tushib beraman. Variant barter bormi, yo'qmi sizda? Bank qilib beramiz. O'z yordam bera olasiz. Yordam beraman. Nomerni aytingchi aka. 97lik 041 0207. Bir 6000 puli bor odamga qo'yim bor edi, molim bor edi desa, kelishlar ham? Bo'laveradi. Kelishlar ham. To'lmayapti-da aka. Bir qator mashinalarni ko'rsatib qo'yaman. Shumka bo'lgan. Mashina shumkada deyapti, pultlari bor, linoleum chiqol, pollik bar ko'raverasizlar mana. Shumga ham oddiy misol ochib qo'yatdi mashinani, qandaydir charsda yopilmaydi, jup edi yopiladi. Buni yili qanaqa? 2013. O, biz istab yurgan yillar dedi, 16-yilgi.
Mos motor korobka zo'r deb aytib o'tyapti ukamiz. Kraskasi bormi yo'q? Kraskalari toza aka. Top toza. Top toza. 2016 ga 23 kuzib bosilgan aka. Ha, 16 ga 23 kuzib bosilgan. Suvagi butunligini. Nima kraska yo'q mashina? Yo'q, tagi. Ha, kuzib polni silikon, CPI bilan qo'yilgan. Motor boshqa. Ha, ha, ha. Mosta boshqa xolos. Ata kuzib 23. Nechmi so'rayapsizlar menga? Buni 6000 so'rayapsiz kanmi? 6000 naqd pulga tushib berasiz. Variant barter bormi? Bitta bo'laveradi. Barter yo'q, variantga beraveramiz. 3-4000 puli bo'lsa qolgan. 3000 puli bo'lsa kelishib ko'rasiz. Nomerni aytingchi. 91-lik. 685 62 63. Kamchiligi yo'q ha hozir. Kamchiligi hamma qilingan. Poliya, poliya, tushundinglar ha jigarlar. 2016 ga 23 kuzib bosilgan ekan. Hamma yo'q joyida bemalol ko'rib ola oladi deyapti. Balon holatlari yangi ekan, 13 yumshoq balonlar qo'yib qo'ygan ekan. Xo'p, qidiruvda davom etamiz. Aka, yili qanaqa buni? 13 2000. 13. Puluchi aka 13 di. Qani? Aka, yordam qo'yaring. Qani ha? Ha. Ha, ha, davay. Sotilmadimi? Ni gaz ochgan yo'q, aka. Brandiga yo'q. Chaq ketgan yo'q. Katta, g'ildir-g'ildir-g'ildir sudrab ketib qolibdi. Buni yili qanaqa ekan, aka? 22. 22 nechib bilayapsiz 22 ni? 6.5 bo'lishi. Bo'lish 6.5 kraska bormi? Kraska oldi tunniga bor, almashmagan. Oldi tunniga bor, almashmagan. Yurganichi buni? Yurgani 160. Motor qadovoy mos nima deyapti-ku? Tiniq ham. Tiniq. Variant barter bormi, yo'qmi? Barter damazga bor, variant uzoq bir oygacha yo'q. Bir oygacha qo'yib berasiz. Bu yog'i yo'q. Nomeringizni qo'yib qo'ying. Ha. Aytingchi. 90lik 390 66 50. Motor qadovoy mos hamma yo'g'in joyida dedingiz. Gaz benzin yuribdimi? Gaz benzin yuribdi ekan jigarlar. Toshkent nomer. Toshkentdan olib kelishibdi. Shaharda mashinasini ko'pchilik akkuratni minilar dedi-yu. Yili qanaqa buni aka? 18. Ma'lumot berib qo'ysam bo'ladimi? Yo'q. Pulini aytib qo'ying, pulini. Ha, ha. Yo, telefonni berasiz aka. 56 ga beramiz. Gap yo'q. 18-yilgi ekan, telefonda gaplashyapti. 5600 kami bor deyapti. Buni yili necha ekan? 20. 20-yilgi Damas. Pulim nech pul aytyapsiz? 6200. 6200 kraska bormi yo'qmi? Kraska oldi kapalarda bor, shoptaman. Qolgan joylari top toza. Joylari yaxshi. Mana shu yerda bormi? Mana mana shu yerda bor. Qolgan joy toza. Yurganichi buni? 172. 172. Gaz benzin yuribdi. Gazga yuribdi. Baki bor aytamiz-a. Baki bor, motor yurar ekan, bor baki. Gaz benzin yuribdi. Benzin, gaz. 6200 dedingizmi? Kami bor. Kami bor. Oltini pastda bitadi-da naqd pulga. Bitadi. Variant barterchi? Yo'q, unaqaga yo'q. Faqat naqd pulga. Naqd bo'lsa kelti beraveramiz naqd. Motor hadovoy moslar nima deydi? Zo'r, ha? Qo'shimga ham sotib olaman, olaman desin. Nomeringiz aytingchi bo'pti. Komiljon. 90. Nomeringiz nech? 93-lik. 93-lik. 929. 929. 22-29. 22-29, ha? Ho, bitta. Orqasini ko'rsatib qo'yaman qiziqqanlarga. Ko'raverasizlar mana jigarlar. Pol holatlarini ham, ichki holatlarini ham, pataloylarini ham. Xo'p, nima deyman endi? Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Inshaalloh hammalarga, hammamizga shu nima niyat qilgan bo'lsak, niyatlarimizga yetaylik. Shu mashina olaman deb yurgan jigarlar ham inshaalloh bir yilda olaman degan, bir yilda emas, barani 2 oyda yetishsin. Xudoim beraman deb hech narsa emas. Ko'zingizni ochib yumguncha berib qo'yadi. Hammalarga shunaqa yaxshi niyatlar tilab qolaman. Sog' bo'lasizlar, o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Qo'qon mashina bozoridan Damaslarni qo'ldan kelganicha syomka qildik.